bolalar nafaqasi' o'tinchi nafaqa otaning burchi bolalarning haqqidir bolalarning nafaqasi ularni oziq ovqat kiyim kechak turar joy bilan ta'min etish otaning burchidir bu narsalar halol pok bo'lishi matlubdir harom kasb bilan topilgan taomni yegan murg'ak vujudnin kelajakda halol odobli kishi bo'lib yetishgani hali hech kim ko'rmagan farzandlarida axloqsizlik odobsizlik buzishlar ildizini ularning halqumi buzilganligidan izlash kerak bo'ladi agar halqumingiz poklanmas ekan bor mehringizni topgan tutganingizni sarflab tarbiyalagan bolangiz ota onaga bemehr oqbadar osiy bo'lib ulg'ayadi a abbs rasulillah sollallohu alayhi vasallam يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا فقام سعد بن ابي وقاص فقال يا رسول الله ادع الله ان يجعلني مستجاب الدعوه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا سعد اطب مطعمك تكن مستجاب الدعوه والذي نفس محمد بيده ان العبد لا يقذف اللقمه الحرام في جوفه ما يتقبل منه عمل أربعين يوما وأيما عبد نبت لحمه من سحت فالنار أولى به رواه التبراني ابن عباس رضي الله عنه دن رواية قِرْنَدَهُ رسول الله صلى الله عليه وسلم من حضور لرد اي ايمان كبتر جل لر يريز حلال پاك آياتنا تلاوت قلدم shunda sad ibn abi abivaqos turib ya rasululloh allohga duo qiling meni duosi qabul bo'ladiganlardan qilsin dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ey sad taomingni pok qilgin duosi qabul bo'ladiganlardan bo'lasan muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki albatta banda bir luqmani qorniga tashlaydi va undan amali qirq kun qabul qilinmaydi qaybandaning go'shti haromdan o'sgan bo'lsa olov unga loyiqroqdir dedilar tabaroniy rivoyat qilgan har kim o'zi xulosa chiqarib olaversin o'zi nima tanovul qilayotganiga ahli ayoliga nima berayotganiga murg'ak go'daklarini nima bilan taomlantirayotganiga bir nazar solsin faqir yosh bolaning nafaqasi otasiga vojib bo'ladi bu hukmning dalili qur'oni karimdan olingan alloh taolo baqara surasida marhamat qiladi vaalal mavludilahu rizqua vakisvatunna bil ma'ruf u onalarni ma'ruf ila yedirib kiyintirish otaning zimmasidadir bolaning sababidan onaga nafaqa berish vojib bo'lganidan keyin bolaning o'ziga nafaqa berish vojib bo'lishida hech shubha qolmaydi عن عائشة رضي الله عنها أن هند هندا بنت عتبة قالت: يا رسول الله إن أبا سفيان رجل شحيح وليس يطعم ما يكفيني وولدي إلا ما أخذت منه وهو لا يعلم فقال خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف رواه الشيخان عائشة رضي الله عنها دنه رواية قرنده hen bintu u'tba ey allohning rasuli abu sufyan o'ta baxil odam unga bildirmay olganimdan boshqa menga va bolamga kifoya qiladigan hech narsa bermaydi dedi o'zingga va bolangga yetarlisini to'g'richa ol dedilar u zot ikki shayx rivoyat qilganlar unga bu ishda işte xuddi ota onasi va xotinining nafaqasidagi kabi biror kishi sherik bo'lmaydi ya'ni bolaning ota onaning nafaqasi faqat o'g'ilga va xotinning nafaqasi faqat erga vojib bo'ladi unga bu nafaqada hech kim sherik bo'lmaydi onasiga uni emizish vojib bo'lmaydi undan boshqa bo'lmasa bo'ladi ya'ni onasidan boshqa emizadigan topilmagan chog'dagina bolani emizish unga vojib bo'ladi chunki bolani emizish nafaqadir nafaqa esa otaga vojibdir ota bolani emizishga birovni yollashi onaning oldida bo'ladi agar ota emizish uchun onani o'ziga nikohlangan yoki o'zi qo'ygan rajii taloqdan idda o'tirgan holida yollasa joiz emas boyin taloq qilingan ona haqida ikki xil rivoyat bor agar bolani emizish uchun ona iddadan keyin yollansa to'g'ri bo'ladi u ajnabiyadan ko'ra haqliroqdir ammo ona ko'p haq talab qilsa haqli bo'la olmaydi balog'atga yetgan qizning va mayib o'g'ilning nafaqasi otaning zimmasiga xos bo'ladi fatvo shunga berilgan balog'atga yetgan qizni eri bo'lmasa nafaqasi otasiga vojib bo'ladi ko'zi ojiz ahli yo'q tolibi ilm bo'lgan o'g'illar faqir bo'lsalar ularning nafaqasi ham otaga vojib bo'ladi

rasululloh sollallohu alayhi vasallam ey suroqa senga eng ulug' sadaqaning yoki sadaqadan ham ulug'roq narsaning dalolatini beraymi dedilar ha yo allohning rasuli dedi huzuringga qaytib kelgan va sendan boshqa ta'minotchisi bo'lmagan ayol zotiga ikrom ko'rsatmog'ing dedilar ya'ni qizmi singilmi turmushi bo'lmay oilasi buzilib qaytib kelgan bo'lsayu unga sendan boshqa qarovchi boquvchi bo'lmasa va sen halol kasb ila topganingdan uni nafaqa bilan ta'minlasang ikrom qilsang jannatga kirasan